Payg'ambar alayhissalom aytadilarki: "Ey Jabroil, jahannamni ko'rdingizmi?" "Ha, ko'rdim. Mani ummatimdan ham jahannamga kiradiganlari bormi?" dedilar. Shunda Jabroil alayhissalom yig'lab jim turar ekanlar. Payg'ambar alayhissalomdan hayo qilib, Rasulullohning hurmatidan indamay turar ekan. Rasululloh ikkinchi marta so'rar ekan: "Ey Jibril, mana shu siz aytayotgan 3000 yil qizdirilgan jahannamga, do'zaxga mani ummatimdan ham kiradiganlari bormi?" Jabroil alayhissalom lom mim demay jim turar ekanlar. Qarang. Ha ham demay, yo'q ham demay. Rasulullohning hurmatidan, Rasulullohni haligi ko'ngillarini ayab. Payg'ambar alayhissalom uchinchi marta so'radilar: "Ey do'stim Jibril, mana shu siz ko'rib rangingiz oqarib ketgan, hattoki farishta bo'lib turib qo'rqyapsiz jahannamdan, do'zaxdan. Mana shu 3000 yil qizdirilgan, qop-qorong'i, milt atgan nuri yo'q. Mana shu do'zaxga mani ummatimdan ham kiradiganlari bormi?" Uchinchi marta so'raganlarida payg'ambar alayhissalotu vassalom, Jabroil alayhissalom: "Ha, bor, ey Muhammad, ey Allohning rasuli, sizni ummatingizdan ham jahannamga, do'zaxga kiradiganlari bor." Shu yerda Rasululloh hushlaridan ketib qoladi. Yig'lab shu joyda payg'ambar alayhissalom hushlaridan ketib qoladi. Qarang, o'zlarini o'ylamayaptilar, ummatni o'ylayaptilar.